Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz do'stlar. Va bugun mana 9-mart sanasi, barchangizga bahoriy kayfiyat tilaymiz do'stlar. Xo'p, yana biz o'zimizda sora qo'ylarimiz haqida sizlarga videolar taqdim etishda boshladik. Xo'p, mana bu yerda katta-katta uje onasiga yetib qolgan gavo qo'zlarimiz ham bor ekan. Xo'p, hozir qo'ylarimiz haqida barcha ma'lumotlarni beramiz. Payshanba kun bozorlarni chiqara olmay qoldik. Biroz yana sog'ligimizda muammo bo'lib qoldi. Ozgina temperatura qilib, shunga yana bozorda chiqara olmay qoldik. İnşallah tanijonimiz sog' bo'lsa, duo qilib tursalaringiz, biz sizlarga videolarni yana ko'paytiraveramiz. Xo'p, qo'ylarimiz ko'rib turganingizdek, katta-katta et postlari, holatlari yaxshi qo'ylarimiz. Xo'p, nechta bu yerda? 21 dona sog'liq. 21 dona sog'liq. Hammasi bolalikmi? Yo, bog'ozi ham bo'lmaydi, hammasi bolalik. Oldinda qo'y borki, elini. Ha, katta qo'y. Mana shu bog'oz, ha? Qarang o'zi. O, elini qaranglar, u nasrlik ekan-ku. Ikkita qo'y egiz tug'ish kerak, bittasi shu. Aha. Bittasi mana kashdan qo'y ekan, mana qarang, mana shu. Yaxshi. Xo'p. Ikkitasi egiz tug'ish kerak, xudo xolasa. Nechta o'zi bog'oz, 21 ta ichida? 6 ta bog'ozi bor aka. 6 ta bog'oz. Hozir qarang, necha parta qo'y ko'rsatamiz, shuni aytaymi? 2 partiyami? Yaxshi, 2 partiya qo'y ko'rsatamiz. Tushunarli. Yoshlarini 1-chi qorin, 2-chi qorin ko'rsatamiz. Vah, ana ko'zini qarang. Ana ko'zini qarang. Juda ajoyib qizlar ekan. Qani yoshlarini? Aha. 1-chi qorin bolasi ekan. Yaxshi. Yaxshi, mana ko'zini qaraysizlar. Vah, vah, vah. U ko'zlarni qayerdan topdingiz? Qo'yildi ekan. Bu ham yaxshi. 4-chi qo'yimiz ekan. Xo'p. Qo'zlar katta-katta bo'lib qoldi, yoshlari ham juda zo'r. Ya qo'zlar haqiqatda zo'r tushibdi. Mana bu qo'zlar hozir bularni 4-5 oydan keyin bermaydi-da, 4-500 dollar deb turaveradi. Haqiqatdan ham. Mana bu qo'zlarni qarang, mana bular ham 4-500 dollar deydi. Mana 4-5 oydan oyiga 100 dollar nima qiladi-da bular? Qo'shadi. Mana shunaqa zo'r. Xo'p. Qarang, mana buni bolasi kuch qarak. Qo'ylarimiz ham sifati zo'r ekan, mana qaraysizlar. Sifatni qaraysizlar, qo'ydi mana uzoqroqdan olay. Qo'yimiz yaxshi. Qo'zchog'ini o'sha dedingiz-a? Ha, ana shu qo'zchog'imiz ekan. Albatta, o'sha har doim aytayapmiz, onasi zo'r bo'lsa, bolasi ham shunaqa zo'r bo'lib chiqaveradi. Bu yerda hamma qo'zchog'larimizni qaraysizlar, bitta-bitta otib ko'zaveraman, qaraysizlar. Ana qo'zchog'lar ham zo'r ekan. Ko'zlarga juda yaxshi. Ko'zlarga Surxondaryoda ishlash juda zo'r bo'lyapti. Mana shu yoshlari, kattalari hammasi zo'r tushgan ekan. Ko'proq menimcha mana bolani qarang, onasi yosh tushganlari zo'r ekan. Sal bitta ariq shu bo'lishi. Bitta shu ariq ekan, bolaning bolasi katta ekan. Bolasi ham 35 kilo kelib qoladi. Bolasi ham onasining ariqligi shu ekan. Xo'p. Demak, haqiqatdan ko'zlariga gap bo'lishi mumkin emas, birodarlar. Maqtash u qo'zlar. Mana shu ko'rsatadigan adin qo'zlarimiz maydalari hammasi klass. Qo'ylarimiz ham klass. Faqat ozg'in. O'sha elita klassdagi qo'ylarimizdan farqi yo'q. Oyoq qo'llari uzunligi mana shunday ekan. Ichida bitta ikkita arg'lari bor ekan. U bo'ladi. Podani ichida bo'ladi albatta. Kommentariyalarning ichida ham bo'ladi-ku bitta ikkita. Shunaqasidan-da. Bizuncha. Xo'p, 21 ta. Qarang, ularning narxi boshqacha bo'ladi, bu narxi boshqacha. Uniki boshqacha, uniki boshqacha. Ular qaysi birining narxi yengroq bo'ladi? Uniki. Ularniki har doimgidek. Xo'p, bularni qanchadan beramiz? Buni bir joyga olgan odamga 3,5 milliondan bo'lsa beraman. Bir joyga 3,5 milliondan berasizmi? Beraman. Juda yaxshi narx bo'ldi, do'stlar. To'g'risi, lekin nima deydi? Bu narxdan keyin men uje tortishimga hojati yo'q. Qanday bo'ladi? Qarang ey, faqat bir joyda qilmaylik u. 21 ta bo'lsa 10 tasini olganga ham beraveraylik. Yo'q, 10 tasini olmaymiz. Ha, qarang. 10 tasini shunday o'rtasida misolchun bo'lib olinadi, onasi bo'linadi, bolasini ajratib olinadi. Unday qilsak bo'ladi. Bo'ladimi? Bo'ladi. 10 ta misolchun yo agar unday qarang, o'zi kelmasa odamni, o'zingiz mana telefonni onlayn
Online akam ana deysa shuni bo'lasiz. Keyin misolchi buni bolasi bu yoqqa, buni bolasi bu yoqqa o'tadi-ku. Keyin ona mana qilasiz, ko'zini oldigida telefonni bir kishi ko'rsatib turadi. Sekin o'sha bo'yiniga pulni boylaysiz. Aka, yo mana quloqdagi eni mana yoshi deb ko'rsatasiz. Hozir muammo emas-ku, to'g'rimi? Qilsak bo'ladi. Ikkiga bo'lib ham shunaqa bersak bo'ladi. Lekin hozir qarangda, mana qo'ylarni 3.5 millionga sotardik-da, bilasizmi, porno kuzda. Kuzda shuncha. Ha, bog'ozligida. Shuncha aytaman-da, eng arzon paytda hozir qo'y olish. Haydang bular, keyingi partiyani narxini yengil dedingiz. Qosim Qo'chqor aka. Ha, yana ichida bog'ozi bilanmi, qaytaringlar keyin, ey. Qaytaringlar. Ha, qarang, bog'ozi ichida olsa muomala qilamiz aka. Bog'ozi bilan shu puldan aytyapti. Ha, bog'ozlar. Ha, tushunardim. Bog'ozlari ham bordi, 6 ta. 6 ta bog'oz dedingiz, u bog'oz ham mana shu ham nasrli bo'lyapti. U 2 ta tug'adi aniq. Xudolasi 2 ta tug'adi. Ush kerak. Ha, alomatlari o'zi shuni ko'rsatyapti. Ko'zi, haydang mana, buni qarab ko'radi. U nima deydi? Bundan buyog'i qo'yda muammo yo'q endi. Bundan buyog'i bahorga, xudolasi buyog'i bahor. Qo'y, ha. O'zini o'zi bundan buyoqqa boqaveradi endi. Endi buyog'iga ortiqcha narsa yo'q. Buyog'iga endi bolasi ham, onasi ham o'zini o'zi boqaveradi. Juda zo'r paytlarga yetib keldik, birodarlar. Ko'z tegmasin, mana shu paytgacha qo'ylarimiz mana shunday holatga yetib keldi. Juda zo'r, juda zo'r. Ey, qo'zlarni ham bir ko'rsating, qo'zlar oldinga yuradi-da. Mana do'stlar, Qo'chqor ekan-a. Videolarimiz biroz cho'zilib ketsa, birodarlar malol olmaysizlar, to'g'ri tushunasizlar. Biz ham uzoq yo'ldan kelamiz. Birozgina videolarimiz cho'zilib ketsa og'rinmaylar. Qo'ylarimiz juda zo'r qo'ylar. Ushani aytaman, qishda moli. Endi tuqqanda tem bola. Yo'q, bolalar katta. Ha, uni bolasi kattami? Ha, yaxshi. Endi mana yoshlarni aytaman-da. Bundan keyin haligi nima deydi? Bir dona yog'ochi ko'pga tegdi, endi bu qo'ylar qaytish qiyin-da. Ha, na xudo. Pishda olib bo'lsa qaytadi. Mana bular mana bolasi arriq bo'lgan, bolasi katta qaytgan-ku. Endi mana ko'kka chiqdi. Bolasi mayda bo'lsa, endi qo'yni qaytish qiyin. Chunki qo'y ko'kda oldimi, bolani vashim zo'r boqadi, sutni to'yg'azadi bolani. Bola kamroq emas. Yemaydi-da, baribir aka. Shunday, bo'lmasa keng partiyani olib chiqing, men shu yerda kutaman. Birodarlar, videolarimiz sal xiraroq chiqadigan bo'lsa, e'tibor bermaymiz. Bu havoni bulutligidan. Alhamdulillah, bizlarda hozir yomg'ir yog'yapti. Sarasiyodan hozir keldim. Sarasiyoda yomg'ir juda yaxshi. Mana Denovda ham uji yomg'ir boshladi. Bizda mana yomg'ir. Qo'ylarimizni qaraysizlar. Yeb ichishlari hammasi joyida ekan, a? Hammasi joyida. Bu qo'ylarimiz mana undan qolishmaydi-ku. Hozir buyoqqa o'tkazib, mana yaqindan ko'ramiz. Hozirroqda aka. Qishdim. Qaytaring respublika. Qaytaring. Qaytaring. Oldidan yo'qlarni. Yevichlarni yaqindan yana bir ko'rsataylik. Hali aytganman-ku, mana shu joyda hali ko'rasiz. Bu shunday bug'doy zo'r bo'ladi. Nasi, xudo xolasa, mana ko'zini qarang. Ana shu ko'zi ham zo'r tushgan ekan-a. Haqiqatda. Kallasini garbon. Hammasi Qo'chqor deyarli. Ha, deyarli, ha? Deyarli, deyarli hammasi. 4 ta bog'ozi bor buning ham, aka. Nechta umumiy soni nechta bo'ladi? 19 dona bu, aka. 19 dona, ha? 4 ta bog'ozi bor ichida. 4 ta bog'ozi, 19 ta bo'lsa 15 tasi demak bolalik. Bolalik, aka. Ha. Yoshlarni ko'rsatsangiz, har qaysining tishini ochib ko'rsatdim. Chori tusog'i ham bor. Ha? Bittikda 3-chi qorni ham bor. 3-chi qorni ham bor. Ha, bor, yo'q emas, bor, aka. Shunday, shunday. Mana qo'ylar qarang. U bor, qo'ydan bor-ku. Qancha bola olsa bo'ladi? Mana kommentariyada yozinglar, birodarlar. Kim nechta o'sha qo'ydan bola olgan? Kimdir 10 tami, 15 tami? O'shani aytib yozinglar, birodarlar, chunki bir xillar aytadi-ku, "Ya qo'ying qari ekan" deydi. 8 tish qo'y ekan, desak, "Ya qo'ying 6 tish qari qo'y ekan", birodar. Ilmsizlikda oqibati mana shuda endi. Ilmsizlikda oqibati mana shu. Qo'ylar qarang, endi sal buni bolalarning Qo'chqor katta-katta qo'zisi bor-da, ular. Ha. Endi nechta nechta? 1 2 3 4 tam kattasi bor ekan-a? Ha, bunda 5 ta bor. Mana qo'zini qarang. Ha, ha. Qo'chqor bo'lganda ham yaxshi. Xo'p, demak bularni qanchadan beramiz? Sokirjon, bularni ham narxini yengil dedingiz. Narxini aytaymi? Ha, yaqinlashtirib. Olsin 3 million 100 mingdan. 3 million 100 mingdan. Olsin bir joyga olsin. Shoshmang, hozir bu yerda nechta dedik? 19 ta. 19 ta. Buni ham xuddi shunday qilaylik. 19 ta, salkam 20 ta. Aytganimdan qilib shuna o'rtasidan bo'lsa. Aha. 10 ta 9 ta bo'ladi. O'sha bolasini keyin ona bola qilib ajirib, shunaqdan bera olamizmi?
Biramiz. Biramiz. Qarang, yana bitta narsa savol javobsiz qolib ketyapti. Qarang, dastavkasi qanday bo'ladi? Shu pulni ichida bo'ladimi yoki alohida bo'ladi? Dastavkasi ichida. Ichida, oldingi partiyaniki. Hammasi. U ham ichida? Ha. Bo'lmasa, bonus-monus degani hammasi ichida O'zbekiston bo'ylab aka. Yashang. Qirg'iz chegarasigacha. Qarang, sizniki anaqa bo'lib qoldi. Bizga nima deydi? Ramazon oyi skitkasi. Ramazon oyi skitkasi bu do'stlar, dastavkasi ham ichida ekan. Juda zo'r. Ramazon oyida o'sha oyiga barchalaringizga do'stlar skitka bo'ldi. Bunaqa imkoniyatni menimcha qo'ldan boy bermanglar. Har doim ham bunaqa narxda yoki bunaqa martlikda qilish qiyin, lekin biz imkon qadar mana shu narxlarda mana shunday muvozanatda ushlab turishga harakat qilamiz. Qo'ylarimizni ko'ryapsizlarki, sog'lom, yepishlari yaxshi, holatlari, ranglari toza. Qishda moli birozgina etlari arriq ekan. Endi bular arriq ham kirmaydi. Arriq deb bir-biriga suyanib qoladi-yu, yoki tura olmay qoladi. Ana uni aytadi. Qarang, bir xil delvon qila falonida ustoni deydi-da, unda endi qo'ydi ko'r. Yoqsa telefonga deb ayt. Yoqmasa shu joyda telefonini o'chiraverdi bak. Ya bekor vaqt to'g'ri, sizga ham vaqtingiz olib, mana ham vaqt to'g'ri. U edi, bu edi deydi aka. Borida bizda shu. Shunday, shunday, shunday. Shunday. U hammasi e'tiborga, mehnatga, qarovga bog'liq. Albatta mana shunday bo'lsa, u bolalari ham xuddi boya aytganimizda ertaga 4 oyga uni bolasi 2 million tayiga 2 milliondan oshadigan bo'lib qoladi-da. O'shanaqa narsa bo'ladi. Mana shu ko'z cho'qqa haqiqatda ham shu qaga ham ichiga zo'r ish ekan. Bo'ladi. Yoshlarni ko'rsatsangiz, ushlab tishini ko'rsatamiz aka. Mayli, bittasini ushlab ko'rsating, farqi yo'q. Qo'l kelingan, ana shuni ushlang. Ana shu ham zo'r, zo'r qo'y ekan. 4 tish bilan 6 tish ekan, ha? 6 tish. 8 ga o'tyapti o'zi. Ha, ko'rmay qol, 8 ga o'tyapti o'zi. Qo'yga qarayman deb telefonga qaraman. Ey, qo'ylarni kashdan bir xil qo'y. Sarda qaytarib qo'y. Ey, tavul semirgandan keyin yungini olasiz. Voh, voh, ana tomosha qilasiz. Yo, endi bari olasiz-ku oxiriga, endi kutmaysiz-ku. Kutsangiz u yozga ham turaveradi, ana unga o'xshab turaveradi. Ana shu o'tgan qop ketgan shu joyi. Bo'ladi do'stlar, bo'lmasa shu yerda videolarimizni yakunlaymiz. Bitta qayirib to'dalang, bitta qayirib to'dalang, bitta holatini bitta to'da qilib ko'rsatamiz. Qo'ylarimiz har bir arriq qo'y baribir sal nima ko'rinadi, lekin qo'ylarimiz borib bitta o'sha nima qilinadi, bitta kanallariga bitta profilaktika, qurt dorilariga, paftorlari bilan dorini beriladi. Yaxshilab qarov qilinadi. Qo'ylarimizni qarabsizki, albatta holatlari o'nglanib, juda yaxshi holatga keladi. Mana shunday do'stlar. Barchangizga mana shuni Ramazon oyi arafasidagi skidkalarni tavsiya qilib qolamiz. Shu yerda videolarimizni yakunlaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.